assalomu alaykum kanalim muxlislari bugun sizlar bilan qish mavsumi uchun qulupnaydan moxito kompot tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling birinchi bo'lib qulupnaylarni yuvib tozalab olamiz qulupnaydan tashqari yana bizaga yalpiz hamda limon kerak bo'ladi bularni ham yuvib olamiz limonni bo'laklarga bo'lib olamiz yalpizni mana yuvib birpas silqitib oldik suvdan qulupnakni yuvib tozalab oldik yana bizaga ozgina malina kerak bo'ladi bu ham xohishga ko'ra gazda olovda suv shaqillab qaynab turibdi yerta 5 litr suv 5 litr suvga 500 yuz shakar solamiz demak sharbatni tayyorlab olamiz mana aralashtirib olib shaqillab qaynashini kutamiz mana 1-2 minut qaynatib olamiz sharbatimizni olovini o'chirmaymiz past olov qilib turamiz demak bu yerda metal qopqoqlarni biq etib bitta qaynatib olamiz bonkalarni sterilizatsiya qilib olamiz bu safar men bonkalarni duxovkada parlantirib oldim ya'ni 150 gradusda 40 minut ushladim bonkalar tayyor bo'ldi mevalarimiz ham tayyor endi bonkalarga joylashni boshlaymiz qulupnaklarni xohishga ko'ra solasizlar 200 yuz gramm solasizlarmi uch yuz solasizlarmi bu o'zinglarni tabinglarga ko'ra ya'ni bankani tagida bo'ladimi yarmigacha bo'ladimi shunga qarab solamiz Men bugun sizlarga 3 ta 2 litrli bankalarda kompot tayyorlab ko'rsatib beraman demak mana qulupnaklarni solib joylashtirib olamiz bundan tashqari men ma ozgina malina ham solamiz dedim lekin 2 ta bankaga malina solib ko'rsataman bitta bankani qulpnakni o'zini ko'rsataman malinalardan ozgina bir qism kısım, bir qismdan solamiz limon ham unaqa ko'p ketmaydi har bitta bankaga 2 bo'lak limon bo'lagidan solamiz demak hozir aytib o'tganimdek ikkita bankamiz malinali qulpnayli orqadagi bitta banka qulpnayli endi yalpiz solib chiqamiz 2-3 shoxchadan yalpiz solamiz va sharbatimizni solamiz Sharbatimizdan olovini o'chirmaymiz shaqillab qaynab turgan bo'lish kerak qaynoq sharbatni bonkalarni og'zini to'ldirib solamiz har bir bonkani sharbat bilan to'ldiramiz va metal qopqoq bilan yopamiz boya ko'rdinglar bitta biqit metal metall qopqoqlarni qaynatib oldik Men buraladigan metal qopqoq yopyapman Qopqoni ahamiyati yo'q buraladiganmi ma? yoki mashinka yordamida yopiladigan metal qopqonmi buni ahamiyati yo'q demak bankalarni sharbat bilan to'ldirib ustiga metal qopqonni shundoq kidirib qo'yamiz bu uchinchi bankamiz demak qopqog'ini yaxshilab yopamiz bu bankani sizlarga sterilizatsiya qilmasdan ko'rsatib beraman endi ustiga sochiq issiq narsalar yopib yaxshilab o'rab qo'yamiz banka mana shu tarzda ya'ni kompot mana shunaqa usti yopilgan issiq o'ralgan tarzda 15 yarim kun turadi 0 gacha sovuguncha turishi kerak qolgan ikkita bankani hozir sizlar bilan sterilizatsiya qilamiz qaynab turgan suvga idishimizni tagiga sochiqcha çı solamiz past olovda 20 minutdan sterilizatsiya qilib olamiz birinchi bankamiz bo'ldi endi ikkinchisini qo'yamiz u ham 20 minut turadi birinchi bankani mana qopqog'ini yaxshilab burab yopamiz boya faqat kiydirib qo'ygandik hozir yaxshilab burab yopamiz ikkinchi bankamizni olamiz buni ham qopqog'ini yaxshilab burab yopamiz bu kompotlarni ham ustini yopib nolgacha sovuguncha o'rab qo'yamiz vaqt o'tgandan so'ng o'rab qo'ygan kompotlarimizni ochamiz ya'ni nolgacha sovugandan keyin ochamiz mana kompotlarni ko'rib juda ham chiroyli ranglari chiroyli bironta ham suv oqayotgani yo'q qopqoqlari ham ishib qolmagan bu ikkala kompot kampud, sterilizatsiya qilingan kompotlar hozir sizlarga uchinchi kompotni ko'rsataman bunisi mana yashil qopqoqli buni faqatgina qopqog'ini yopib sharbat quyilgandan keyin o'rab qo'ydik mana buni ham ranglari o'xshash suv oqmagan qopqoqlari joyida otmagan juda ham yaxshi turibdi demak ikkala variant ham ishonchli Men bundan 1 yil oldin ham kompotlar tayyorlab ko'rsatganman ya'ni moxito kompotlar ular ham hech qaysi biri otmagan hamma kompotli ishonchli hozir qulupnay mavsumi boshlandi albatta qish mavsumi uchun kompotlarni tayyorlab qo'yinglar shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Alloh omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling